Tayyor bo'lgan sirniklarimizni xohishga qarab bezatib chiqamiz. Men sahnni pudra sepdim. Qarsiga. Bizga kerak bo'ladi 200 gram tvorog. Mana tvorogimni ko'rayotgan bo'lsalaring, juda ham quyuq tvorog, suvli tvorog bizga bo'lmaydi. 1 dona tuxum, 200 gram tvorogga bitta tuxum, 780 gram shakar, yana tabga ko'ra ishlating mumkin. 2 osh qoshiq mana manniy krupa kerak bo'ladi. Qovurish uchun bizga hidsiz yaxshi yog' kerak bo'ladi va 1 choy qoshiq vanilin va un kerak bo'ladi belab olishimiz uchun. Tvorogimiz ustiga bitta tuxumimizni chaqamiz. Hamma masalliqlarni solamiz. Shakar, manniy krupa va vanilin. Yaxshilab massamizni aralashtirib olamiz. Tovamizni qizdirib, yog' solamiz. Yog'ni ko'p solmaysizlar, mana shu yog' bo'ladi. Mana 3-4 qoshiq yog'. Yog'imiz qizib turguncha shakar berib turamiz. Mana hamma joyini unga belaymiz. Yaxshi shakar berib chiqamiz. Hammasiga bir xilda shakar berib yuboramiz. Oldin qo'lda yaxshilab yumaloq qilib unga belaymiz. Hamma joyi unga tegish kerak. Endi stolga qo'yib, tekislab olaman. Agar mana bunaqa tekisladigan yo'q bo'lsa, oddiy pichoq yordamida ham tekislashlaring mumkin. Tayyor bo'lgan sirniklarimizni endi qovurishga qo'yamiz. Qizarganlarini ikkinchi tarafini sekin ag'darib chiqamiz. Va yana 5-7 daqiqa turadi. Mana tayyor bo'ldi. Sirniklarimiz juda ham tez tayyor bo'ladi. Ham eng asosiysi mazali bo'ladi. Tayyorlab ko'ringlar. Albatta. Sirnikimiz ham tayyor bo'ldi. 200 gram tvorogdan bemalol 6 ta o'rtacha tayyorlashlaring mumkin. Mana hozir oralarini ham ochib ko'rsataman.